Bugun men sizlarga 1 iyuldan pensiya jamg'armasi bilan bog'liq juda muhim va ko'pchilik uchun yoqimli bo'lishi mumkin bo'lgan yangilik haqida tushunarli qilib aytib beraman. Bu ma'lumot faqat hozir pensiya olayotganlarga emas, balki ertaga pensiyaga chiqadiganlarga, ota-onasi pensiyada bo'lganlarga, nogironlik pensiyasi oladiganlarga, boquvchisini yo'qotgan oilalarga va ish stajini hisoblatmoqchi bo'lgan har bir kishiga tegishli. Shuning uchun diqqat bilan eshiting. Chunki bitta hujjat, bitta ariza yoki bitta tekshiruv sizning oylik daromadingizga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Men har doim aytaman, pensiya masalasida beparvolik qilish mumkin emas. Odam ko'pincha davlat o'zi hisoblab beradi. Menga tegishli bo'lsa o'zi qo'shib beradi deb o'ylaydi. Lekin amalda ko'p holatda fuqaroning o'zi tekshirishi, murojaat qilishi, hujjatini to'ldirishi, ma'lumotini aniqlashtirishi kerak bo'ladi. Shuning uchun hozirroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va oxirigacha ko'ring. Chunki men hozir sizga nimaga e'tibor berish kerakligini, kimlar yutishi mumkinligini, kimlar xotirjam bo'lishini va kimlar albatta pensiya jamg'armasiga murojaat qilish kerakligini bosqichma-bosqich tushuntiraman. Avval qanday edi? Ko'p yillar davomida pensiya tayinlash va qayta hisoblash jarayonida asosiy muammo hujjatlar, ish staji, ish haqi ma'lumotlari va bazadagi ma'lumotlarning mos kelmasligi bo'lib kelgan. Masalan, odam o'tgan yil ishlagan, lekin elektron bazada faqat 10 yoki 20 yil ko'rinadi. Yoki fuqaro bir davrda kolxozda, zavodda, maktabda, shifoxonada, qurilish tashkilotida ishlagan, lekin eski korxona tugatilgan, arxivga topshirilgan hujjat topilmaydi. Natijada odamning haqiqiy mehnati to'liq hisobga olinmay, pensiya kamroq chiqib qolishi mumkin. Yana bir muammo shuki, ko'pchilik pensiya miqdori faqat yoshga bog'liq deb o'ylaydi. Aslida pensiya miqdoriga ish staji, rasmiy ish haqi, sug'urta badallari, ma'lumotlarning to'g'ri kiritilgani, imtiyozli davrlar, nogironlik holati, boquvchisini yo'qotganlik holati va qonunchilikdagi indeksatsiyalar ta'sir qiladi. Ya'ni pensiya oddiy bitta raqam emas. U bir nechta omillardan yig'iladi. Endi nima o'zgardi? 1 iyuldan boshlab pensiya jamg'armasi tizimida ayrim to'lovlar, qayta hisoblashlar, ma'lumotlarni aniqlashtirish va fuqarolarga qulaylik yaratish bo'yicha muhim yangiliklar kuchga kirishi yoki amaliyotda kengroq qo'llanilishi kutiladi. Men buni yoqimli syurpriz deb atayapman. Chunki ko'p fuqarolar o'ziga tegishli bo'lgan qo'shimcha huquq yoki qayta hisoblash imkoniyatidan bexabar yuradi. Agar fuqaro o'z ma'lumotini tekshirsa, yetishmayotgan hujjatni topshirsa, noto'g'ri kiritilgan davrni tuzatsa yoki tegishli toifaga kirishni isbotlasa, pensiya miqdori oshishi, qo'shimcha to'lov chiqishi yoki oldingi davr uchun farq to'lanishi mumkin. Bu yerda juda muhim gap bor. Hamma odamga bir xil summa qo'shiladi degan xulosa qilish noto'g'ri. Lekin bu yangilikning hammaga keladi. Deyilishdan ma'no shuki, har bir oila bu masalani tekshirishi kerak. Chunki sizning uyingizda pensiya oluvchi bor. Yoki yaqin yillarda pensiyaga chiqadigan odam bor. Yoki sizning o'zingizning mehnat daftarchangiz, ish stajingiz, elektron bazadagi ma'lumotlaringiz bugundan tekshiruvga muhtoj bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda hozir yoshga doir pensiya olayotgan fuqarolar e'tibor berish kerak. Agar siz yoki ota-onangiz pensiyaga bir necha yil oldin chiqqan bo'lsa, lekin keyinchalik qo'shimcha ish staji hujjatlari topilgan bo'lsa, qayta hisoblash masalasini ko'tarish mumkin. Masalan, bir otaxon 1990 yildan 2000 yilgacha bir korxonada ishlagan, lekin pensiya tayinlash vaqtida arxiv ma'lumoti topilmagani uchun bu 10 yil to'liq kiritilmagan. Keyinroq arxivdan ma'lumotnoma olindi. Mana shunday holatda fuqaro pensiya jamg'armasiga murojaat qilib, pensiyasini qayta hisoblatish masalasini so'rashi mumkin. Ikkinchi toifa, ish staji yetarli bo'lsa ham, rasmiy ma'lumotlari to'liq bo'lmaganlar. Masalan, ayol kishi 25 yil ishlagan, shundan 12 yil maktabda, 5 yili bog'chada, 8 yili boshqa tashkilotda, lekin elektron tizimda faqat oxirgi 10 yil ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Agar pensiyaga chiqish vaqti yaqinlashgan bo'lsa, bunday odam hozirdan tekshirishi kerak. Chunki pensiyaga chiqish kuni kelganda hujjat izlash, arxivga borish, eski tashkilotlarni topish juda ko'p vaqt oladi. Uchinchi toifa, nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi oladigan fuqarolar. Bu yerda ham ko'p nozik jihatlar bor. Nogironlik guruhi tibbiy ijtimoiy ekspertiza xulosasi, mehnat staji, avvalgi ish haqi, boquvchisining holati kabi omillar to'lov miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Ayrim fuqarolar
faqat bir martalik belgilangan to'lovni olayotgandek yuradi. Lekin ularda boshqa huquqlar ham bo'lishi mumkin. Men bunday holatlarda albatta pensiya jamg'armasi bo'limidan yozma tushuntirish olishni maslahat beraman. 4-toifa boquvchisini yo'qotgan oilalar. Masalan, oilada ota vafot etgan. Onaning qaramog'ida voyaga yetmagan farzandlar qolgan. Bunday holatda farzandlar boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki nafaqasiga haqli bo'lishi mumkin. Lekin ko'p oilalar hujjatlarni to'liq topshirmaydi. O'qishda davom etayotgan farzand bo'yicha ma'lumotnoma yangilanmaydi. Yoki farzand bugun 8 yoshdan oshgach, kunduzgi ta'limda o'qiyotgani haqida hujjat olib borilmaydi. Natijada to'lov to'xtashi yoki kamayishi mumkin. Iyuldan keyin ma'lumotlar aniqlashtirilayotgan davrda bunday oilalar o'z hujjatlarini tartibga solib olishi juda muhim. 5-toifa ishlayotgan pensionerlar. Ko'pchilik ishlayotgan pensioner men pensiya olayapman. Endi hech narsa o'zgarmaydi deb o'ylaydi. Aslida rasmiy ishlash daromadlarning qayd etilishi, badallar, qonunchilikdagi qayta hisoblash imkoniyatlari ayrim holatlarda pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Bu hamma uchun avtomatik oshadi degani emas. Lekin ishlayotgan pensioner o'zining rasmiy mehnat faoliyati tizimida to'g'ri aks etayotganini tekshirishi kerak. Keling, oddiy misol qilaman. Bir ayol 2020 yilda pensiyaga chiqqan. O'sha paytda uning 23 yillik staji hisobga olingan. Keyin farzandlari eski hujjatlarni ko'rib, 1995-1998 yillarda ishlagan davri mehnat daftarchasida borligini, lekin pensiya hisobida aks etmaganini bilib qolishdi. U arxivdan ma'lumotnoma olib, pensiya jamg'armasiga murojaat qiladi. Agar hujjatlar qonuniy tasdiqlansa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Farq juda katta bo'lmasligi mumkin, lekin har oy 100 ming, 1 yoki 200 ming so'm qo'shimcha bo'lsa ham, bu bir yilda sezilarli pul bo'ladi. Ayniqsa dori-darmon, kommunal to'lov, oziq-ovqat narxlari oshayotgan paytda bu pul oila budjeti uchun muhim. Yana bir misol. Bir erkak 6 yoshga yaqinlashgan, lekin u uzoq yillar norasmiy ishlagan, rasmiy staji kam. U baribir menga pensiya chiqmaydi deb o'ylaydi. Men bunday odamlarga shuni aytaman, umidsizlikka tushmang. Avval ma'lumotlarni tekshiring. Harbiy xizmat davri, o'qish davri ayrim hollarda, bolani parvarishlash davri, rasmiy ish davrlari, eski mehnat daftarchasidagi yozuvlar, arxiv ma'lumotlari muhim bo'lishi mumkin. Ba'zan odam o'zi bilmagan holda yetarli stajga ega bo'ladi. Faqat uni hujjat bilan isbotlash kerak bo'ladi. Endi eng muhim joyga keldik. Pensiya mavzusida eng ko'p xato odamlarning hammasi avtomatik bo'ladi deb kutib o'tirishida. Ayrim ma'lumotlar elektron tizimlar orqali olinadi. Lekin eski davrlar, tugatilgan korxonalar, noto'g'ri yozilgan familiya. Pasport almashgani, ism sharifdagi bitta harf farqi, mehnat daftarchasidagi muhrning noaniqligi, arxivda hujjatning boshqa nom bilan saqlanishi kabi holatlar avtomatik hal bo'lmasligi mumkin. Masalan, bir ayolning familiyasi turmushga chiqqandan keyin o'zgargan. Mehnat daftarchasida eski familiya, pasportda yangi familiya. Agar nikoh guvohnomasi yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, tizim bu davrlarni bir odamga tegishli deb tan olishda qiynalishi mumkin. Shuning uchun har bir familiya o'zgarishi bo'yicha hujjat tayyor bo'lishi kerak. Yana bir noziklik, ish haqi ma'lumotlari. Pensiya miqdoriga faqat ishlagan yil emas, balki ayrim davrlardagi ish haqi ham ta'sir qiladi. Agar fuqaro yuqori maosh olgan davrlarini tasdiqlay olsa, bu hisob-kitobda ahamiyatli bo'lishi mumkin. Lekin ko'p odam eski oylik ma'lumotnomasini izlamaydi. Mehnat daftarchasi bor-ku deydi. Mehnat daftarchasi ish stajini tasdiqlashi mumkin, lekin ish haqi miqdorini har doim ham tasdiqlamaydi. Shu sababli arxiv ma'lumotnomasi. Ish haqi to'g'risidagi ma'lumot, korxona buxgalteriya hujjatlari juda muhim bo'lishi mumkin. Yana bir xavfli holat og'zaki gaplarga ishonish, kimdir mahallada iyuldan hammaning pensiyasiga falon so'm qo'shilar ekan deydi. Kimdir ijtimoiy tarmoqda ariza yozsangiz darrov pul beradi deb yozadi. Men ekspert sifatida shuni qat'iy aytaman. Pensiya masalasida faqat rasmiy manbaga, pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga, May Bokkov. Uz portali orqali berilgan javobga yoki yozma rasmiy tushuntirishga tayaning. Og'zaki gap bilan hech narsa isbotlab bo'lmaydi. Ba'zi odamlar firibgarlarga ham uchrab qoladi. Men sizga pensiyani oshirib beraman. Ichkarida tanishim bor, hujjatni tezlashtirib beraman deb pul so'raydiganlar bo'lishi mumkin. Bundaylarga ishonmang. Pensiya huquqi pul bilan sotib olinmaydi. Agar sizga qonun bo'yicha tegishli bo'lsa.
Hujjat bilan murojaat qilasiz va rasmiy tartibda ko'rib chiqiladi. Agar tegishli bo'lmasa, hech kim uni qonuniy qilib bera olmaydi. Shuning uchun har qanday to'lovni faqat davlat boji yoki rasmiy xizmat to'lovi bo'lsa, rasmiy kvitansiya orqali amalga oshiring. Begona odamga naqd pul bermang. Yana bir muhim istisno. Hamma qo'shimcha to'lov oladi degani yo'q. Agar sizning stajingizda to'liq hisoblangan bo'lsa, ish haqi ma'lumotlaringiz to'g'ri kiritilgan bo'lsa, toifangiz o'zgarmagan bo'lsa va qonunchilik bo'yicha qo'shimcha asos bo'lmasa, pensiyangizda katta o'zgarish bo'lmasligi mumkin. Lekin bu siz tekshirmasangiz ham bo'ladi degani emas. Tekshiruv kamda xotirjamlik beradi. Agar xato bo'lsa, uni topasiz. Agar xato bo'lmasa, hujjatlaringiz joyida ekanini bilasiz. Endi men sizga aniq nima qilish kerakligini aytaman. Birinchi qadam, o'zingiz yoki ota-onangizning pensiya hujjatlarini yig'ing. Mehnat daftarchasi, pasport yoki ID karta, STIR, JSSHR, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargani haqidagi hujjatlar, harbiy xizmatga oid hujjatlar, diplom yoki o'qish davriga oid ma'lumotlar, bolalar tug'ilganlik guvohnomalari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, o'quvchisini yo'qotganlik bo'yicha o'lim guvohnomasi va farzandlarning o'qish ma'lumotnomalarini alohida papkaga joylang. Ikkinchi qadam, elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. Buning uchun MyBoyTaxabus portali orqali yoki pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga borib, o'zingizning ish stajingiz, pensiya tayinlangan asoslar va hisobga olingan davrlar haqida ma'lumot so'rashingiz mumkin. Agar portal orqali qila olmasangiz, yaqinlaringizdan yordam so'rang. Muhimi, men tushunmayman deb tashlab qo'ymang. Bugun har bir ma'lumot raqamlashtirilayotgan davrda elektron bazadagi xato kelajakdagi pulingizga ta'sir qiladi. Uchinchi qadam, pensiya bo'limiga borganda og'zaki so'rash bilan cheklanib qolmang. Agar sizda shubha bo'lsa, yozma ariza bering. Ariza yozing. Mening pensiyamni hisoblashda falon yillardagi ish stajim yoki ish haqi ma'lumotlarim hisobga olinmaganini tekshirib berishingizni so'rayman. Arizaga hujjatlar nusxasini ilova qiling. Ariza qabul qilinganini tasdiqlovchi raqam yoki muhrni oling. Shunda sizda keyin javob talab qilish uchun asos bo'ladi. To'rtinchi qadam, arxivga murojaat qilishdan qo'rqmang. Agar eski korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari tuman, shahar yoki viloyat arxivida saqlanishi mumkin. Arxivga murojaatda korxona nomi, ishlagan yillaringiz, lavozimingiz, o'sha paytdagi familiyangizni aniq yozing. Masalan, men 1997-yildan 1994 yilgacha falon zavodda tikuvchi bo'lib ishlaganman. O'sha davrdagi ish stajim va ish haqim bo'yicha ma'lumotnoma berishingizni so'rayman. Qancha aniq yozsangiz, hujjat topilishi shuncha oson bo'ladi. 5-qadam, agar rad javobi kelsa, darrov taslim bo'lmang. Rad javobini yozma oling va unda nima sabab ko'rsatilganini o'qing. Ba'zan rad javobi hujjat yetishmagani uchun bo'ladi. Demak, kerakli hujjatni topib qayta murojaat qilish mumkin. Ba'zan esa huquqiy asos yo'q deyiladi. Bunday holatda yuqori turuvchi tashkilotga, yuridik maslahatga yoki qonunchilikni tushunadigan mutaxassisga murojaat qilish mumkin. Muhimi, hissiyot bilan emas, hujjat bilan harakat qiling. 6-qadam, yaqinlaringizga yordam bering. Ko'p pensionerlar telefon, portal, elektron imzo, onlayn ariza kabi narsalardan qiynaladi. Farzandlar, nevaralar, aka-ukalar, opa-singillar bu masalada ularga yordam berish kerak. Men buni juda muhim ijtimoiy mas'uliyat deb bilaman. Chunki bir onaxon yoki otaxon o'z haqini bilmagani uchun har oy kamroq pensiya olib yursa, bu faqat uning emas, butun oilaning muammosi. 7-qadam, har bir javobni saqlang. Ariza nusxasi qabul qilingan sana javob xati, arxiv ma'lumotnomasi, tibbiy xulosa, o'qish ma'lumotnomasi, bank kartasi bo'yicha ma'lumotlar. Bularning hammasini bitta papkada saqlang. Bugun kerak bo'lmagan hujjat ertaga juda muhim bo'lib qolishi mumkin. Ayniqsa familiya o'zgarishi. Eski ish joylari va arxiv ma'lumotlari bo'yicha hujjatlarni yo'qotmang. Endi qayerga borish kerak degan savolga aniq javob beraman. Birinchi, manzil yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limi. Ikkinchi yo'l, MyPokkov. O'z orqali elektron murojaat. Uchinchi yo'l, arxiv idoralari, agar eski ish joyi bo'yicha ma'lumot kerak bo'lsa. To'rtinchi yo'l, mahalla yoki ijtimoiy himoya bilan bog'liq masalalarda tegishli mas'ullar orqali yo'nalish olish. Lekin har doim asosiy rasmiy javobni vakolatli organ berishni unutmang. Arizada nimalarni yozish kerak? Men oddiy shaxsni aytaman. Avval kimga murojaat qilayotganingizni yozasiz, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga. Keyin o'zingiz haqingizda ma'lumot,
familiya, ism, otasining ismi, yashash manzili, telefon raqami, JSSHIR. Keyin murojaat mazmuni, pensiya miqdorini qayta ko'rib chiqish, ish stajini tekshirish, arxiv hujjatini hisobga olish. Boquvchisini yo'qotganlik to'lovi, nogironlik bo'yicha to'lov yoki boshqa masala. Oxirida ilova qilinayotgan hujjatlarni sanab o'tasiz, sanab qo'yasiz va imzo chekasiz. Agar siz pensiyaga hali chiqmagan bo'lsangiz, bu video sizga ham kerak. Chunki pensiyaga chiqishdan bir oy oldin emas, kamida 1-2 yil oldin hujjatlarni tartibga solish kerak. Ayniqsa 1990 yillar, 2000 yillar boshida ishlaganlar, korxonasi yopilganlar, chet elda ishlaganlar, norasmiy ish davrlari ko'p bo'lganlar, mehnat daftarchasida yozuvlari tushunarsiz bo'lganlar oldindan tayyorgarlik ko'rishi zarur. Pensiya kuni kelganda vaqt yo'qotmaslik uchun bugun tekshirish eng to'g'ri yo'l. Men yana bir narsani alohida ta'kidlayman. Pensionerning bank kartasiga tushadigan pulni ham tekshirib boring. Ba'zan odam qancha pensiya tayinlanganini bilmaydi. Faqat kartaga tushgan pulga qaraydi. Agar ushlanmalar bo'lsa, kredit, aliment, qarzdorlik yoki boshqa sabablar bo'lsa, real tushum kamroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun tayinlangan pensiya miqdori bilan kartaga tushgan pulni farqlang. Savol bo'lsa, bankdan ham, pensiya jamg'armasidan ham aniqlik kiriting. Demak, 1-iyuldan pensiya jamg'armasi bilan bog'liq yangiliklar va amaliy o'zgarishlar ko'plab fuqarolar uchun o'z huquqini qayta tekshirishga juda yaxshi imkoniyat beradi. Men buni shunchaki xabar sifatida emas, amaliy chaqiriq sifatida aytyapman. Hujjatlaringizni ko'ring, elektron ma'lumotlaringizni tekshiring, yetishmayotgan ish stajini aniqlang, arxivdan ma'lumot oling va kerak bo'lsa yozma ariza bering. Kimdir qo'shimcha to'lov olishi mumkin, kimdir pensiyasini qayta hisoblatishi mumkin, kimdir esa kelajakdagi pensiyasini oldindan himoya qilib qo'yadi. Eng muhimi, mish-mishlarga ishonmang. Firibgarlarga pul bermang va o'zi bo'lar deb kutib o'tirmang. Pensiya bu sizning yillab qilgan mehnatingiz evaziga shakllanadigan huquqingiz. Uni tekshirish, himoya qilish va to'g'ri hisoblanishini talab qilish mutlaqo tabiiy. Agar sizning oilangizda pensiya oluvchi bo'lsa, bugunoq ularning hujjatlarini bir ko'zdan kechiring. Izohlarda yozing. Sizda pensiya qayta hisoblangani, staj topilgani yoki hujjat yetishmagani bilan bog'liq holat bo'lganmi? Fikringiz boshqalarga ham foyda beradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangiz, qo'shnilaringiz, qarindoshlaringizga yuboring. Chunki ba'zan bitta video, bitta maslahat yoki bitta ariza odamning har oylik daromadini o'zgartirib yuborishi mumkin.